Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va bizlarni kuzatib boradigan podpischilar akalar, bugun bizada sarlavhada ko'rib turganlar yana bir dona tayyor yashash uchun uy joyimiz sotuvda. Joylashgan adresiga keladigan bo'lsa, Jabbor Rasulov nohiyasi Qo'rg'oncha qishlog'ini tepasida, ya'ni granitsada. Bu tarafimiz Qirg'iziston, bu tarafimiz mana Tojikiston territoriya, Qo'rg'onchaga qaraydi. Aytda ko'chaning nomi ham bor, sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Shu joyni syomka qilgan kiyamiz akalar. Bu tarafdan syomka qilmadi, bag'inda qo'shni davlatning territoriyasi. Bu darvozadan chiqqandan keyin ichkaridan sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Rolikni oxirigacha ko'rib, barcha ma'lumotlarga ega bo'lib, kiyimga ma'qul keladigan bo'lsa, savdo qilib sotib bo'laveradi akalar. Zo'r, qiziq rolik bo'ladi, oxirigacha ko'ringlar. Zo'r bo'ladi. Keyin like-ni bosib, uy qidirgan tanish bilishlarga shu rolikni jo'natib qo'yinglar. Qani bo'lmasam, bugungi roligimizni boshladik akalar. Adresni aytib o'tdim. Jabbor Rasulov nohiyasi Qo'rg'oncha qishlog'ini tepasida, ya'ni granitsa, ashta shunday chiqib bo'lsalarni granitsa, bu taraf qo'shni Qirg'iziston davlatining territoriyasi. Biz mana shu granitsada turibmiz. Mana shu darvoza buloqishdan orqasiga o'tsiladi. Qirg'iziston territoriya, bu ichkari o'zimizga, Tojikiston territoriyasiga qaraydi. 15 sotiq tomorqa. Mana shu 1989-yil qurilgan uy joyi bilan sotiladi akalar. Sizlarga yaxshilab ko'rsatib o'tay, keyin telefon nomerlarini aytamiz. Pramo WhatsAppga chiqasizlar, bitta antina chiqmas ekan akalar. WhatsAppga telefon qilib ma'qul keladiganlar bemalol sotib olasizlar. Dokumentlari hammasi bor. Birinchi sizlarga dokumentni aytib o'tay. Dokument hammasi chot 100%. Sivit yil unakoy 24 soat uchmaydi. Suv chotki. Hozir ham suv oqib o'tibdi. Saraton kirishiga kamgina qoldi. Ularga suv yo'q, bitta suv vaqtcha problema bor. Qo'shnilar bor, Tojikistonlik qo'shnilar bor, mana qarab ketgan ponlar, xo'jalikda yashayapti. Bitta endi granitsadagi uy. Bu territoriya mana o'zimizning qo'shni davlatning territoriyasiga aytib o'tdim. Endi havlini, tomorqani ko'rsatib o'taman boshida, keyin dalshi uylarning ichini ko'rsatib o'tib, narx-navosini aytamiz. Ma'qul keladiganlar bemalol savdo qilib sotib olsalaring bo'laveradi. Dokument bor, suv vaqti chotki. Sivit uchmaydi. Endi hayotda itaga borib sizlarga ko'rsatib o'tay. Mana kim sotib oladigan bo'lsa, bu darvozani yopib tashlab turib, o'ashga borib ko'rsataman. Chetdan darvoza qilsalar ham bo'ladi. Qolmasam roligini ko'ramiz akalar. Moshinchada kiyamiz reklamaga. Mana Qo'rg'onchada chiqib beysalaring, oxirgi ko'chada to'g'ri mana shu qo'limni ko'rib turibsizlar. Shuni qaylasizlar. Kelganlaringda bugungi sotiladigan tomorqamiz. Biz sizlarga darvoza endi karantingacha o'sha paytdan kirish chiqdi qilishgan. Hozir hech kim itdan kirish chiqmaydi. Shu hisobdan darvozani oldidan boshladik. Lekin asli darvoza mana mashta bo'ladi akalar. Suvni ko'ryapsizlar. Suv vaqti chotki bu tarafda mana olmalar sol yotibdi. Bi hech qanaqangi ximikat, mana olmalar o'lishini qaranglar. Mana suvlarni oqishini qaranglar. Bu tarafda tomorqamiz. Sizlarga men hozir turib, hozir syomkani boshlaganman. Mana bu mana 15 sotiqlik tomorqamiz. Qo'shni davlat territoriyasi Ponli bulog'ish bilan o'ralgan, o'zimiz territoriya Ponli sitka bilan o'ralgan. Sizlarga hozir hayotni itagadan o'tib ko'rsatib o'tish, shu hammaga barcha narsa yorug' ko'rinsa, keyin ikkilanmasdan egasiga WhatsApp orqali telefon qilib sotib olsa bo'laveradi. Mevali daraxtlarniki hammasi solgan chotki. O'zi bironta odam sotib olib 5-6 yil shu mevalarni sotsa ham o'yini puli chiqib ketadi. Suvniki vafsh chotki ekan, sivitdan uchmaydi. Endi itakka borib sizlarga hozir yana ko'rsatib o'tamiz akalar. Roligimiz shunday bo'ladi. Endi polni yurib ko'rsatib o'tmayman-ku, sizlarga qisqa ko'rsatib o'tib, o'yin ichini ko'rsatib, keyin narxni aytamiz. Mana bularni ko'rsatlaring bo'laveradi. Ana sizlarga bu tarafdan boshlaganim rolikni u tarafdan hozir ko'rsatib o'tdim. Ponli mevali daraxtlarni. Ba'di ham suv oqib o'tibdi. Shundoq kisalaring ham, shu teraklar ham mana shu bizning sotiladigan uyimizga qaraydi akalar. Mana shu baland teraklar ham, mana bag'i ham ponli terakzor. O'rtada ponli olmalar joylashgan. Bu taraf hayotimizni to'g'ri etagi bo'ladi-da. Mana mashikacha bizlardagi bugungi sotiladigan tomorqamizga qaraydi. Bu taraf qo'shni davlat territoriyasi. Bu o'yini dokumenti bor akalar. 100% dokumenti bor. Dokument masalasi problem emas. Suv masalasini ko'ringlar mana. Saratonni suv oqib o'tibdi.
Svit masalasi ham вообще chotki. Bu tarafda oshxona bo'lgan ekan, oshxonani buzib tashlashgan. Shu paytda bag'da xonali uylarimiz bor, olchalar pishyotibdi. Ana bag'da tayyor yashaydigan uylarimiz bor. 15 sotiq. Sizlarga uyning ichini ko'rsatib o'taman. O'g'illari, navizlari yo'q. Kim agar olib turib o'g'il naviz qilib molni boqadigan bo'lsa, lekin salqin joy. Men o'z o'g'lakanimizdan kelaman. Bizlar havo isiyotibdi bittaniki. Mana ko'rib turibsizlar, salqingina dam oladigan joylar kelar. Ko'ringlar rolikni oxirigacha. Ma'lumotlarga ega bo'libsizlar birin-ketin. Ma'qul keladigan bo'lsa, shu egasining nomerini aytib o'tdim, yozib qo'yamiz. Tojikiston nomeri, lekin bitta antenna chiqmas ekan. WhatsApp orqali telefon qilasizlar. Ma'qul bo'lsa, kelib ko'rib bemalol sotib olsalaring bo'laveradi. Endi kirib sizlarga uyni ichkarini ko'rsatib o'tamiz. G'ishdan, pishgan g'ishdan ko'tarilib baland yopilgan. Qaysi yildaligini aytib o'tdim. Oldin men aytdim, navizcha qilishgan ekan. Ko'rsalaring bo'laveradi. Mana aytdi o'zi rolikni boshlagan joyim. Keyin bu tarafdan ko'rsatdim, keyin sizlarga bu tarafdan ko'rsatdim. Bosh tiralarning etagigacha bugun sotiladigan tomoqamizga qaraydi. Ba'da mana olmachalar solingan. So'laytibdi. Ichkariga kirganda xonalarni sizlarga ko'rsatib o'tamiz akalar. Mana jitkaboy bo'lgan ekan bu it. Bitta koridorchalar, bitta, ikkita, uchta xonaga kirsa bo'ladi. Bet mana kim olsa do'shoya qilib yotadilar. Mana kirganimizda bitta koridorcha. Sizlarga 10 qo'lday joyini ko'rsatib o'tdim xonani. Bu mana bitta katta xonamiz. Jitkaboy, aboy bo'lingan. Chotga yashasa bo'ladigan uylarimiz bor ekan. Narx-navosiga keladigan bo'lsam akalar, hammaga qiziq narx-navosi. Shuncha oxirgacha ko'rib kelganlaringga hammaga rahmat. Uy qidirib yurganlar akalar, aka-ukalar. Narx-navosi 450 ming somoni deyishdi, yana savdo bo'ladi. Telefon nomerini aytib o'tdim, faqat WhatsApp ishlaydi xolos. Bu territoriyadan antenna chiqmadi akalar. WhatsAppga telefon qilasizlar, kelasizlar, ko'rasizlar. Ma'qul keladigan bo'lsa bemalol sotasizlar. Agar mana shu turishdagi uy bo'lakaningizda bo'lganda, o'zingiz bilasizlar qancha bo'lardi. Yaxshi joy, uy zo'r, joy zo'r, lokatsiya zo'r. Kelish kerak, dars yashash kerak tabu. Bu mana kirganimizdagi chap xonamizni sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Mana ko'rsalaring bo'ladi. Barabar bo'lgan ekan. Taglari pol bo'lgan ekan. Mana aytdi qishda pechka va o'tinni yoqsalaring, hozir orqa tarafda sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Shu joy ham isiydi. Birdaniga ikkita o'yinni isitsa bo'ladi. O'tinni ko'rdilaring. Tomarga to'la o'tin problem emas bitdi. Tablina qo'ysalaring, sevitan o'chmaydi qishda. Mana shu chotga yashasa bo'ladi. Akalar sizlarga kammi, ko'pmi, ozmi, kamchiliklar bilan bo'lsa ham rolikni chiqarib o'tdik akalar. Kommentariyaga yozinglar kamchiliklarni. Biz hammasini o'qib, sizlarga iloji boricha javob berishga harakat qilamiz. Uy qidirib yurganlar mana kelib ko'rib bemalol savdo qilib sotib olsalaring bo'laveradi. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Shunaqangi uy qidirib yurgan tanish bilishlarga rolikni jo'natib qo'yasizlar.